Gentra maşinası. Hozir bizda hafta kunsiga keldi bu maşina. Propan gaz bilan baruvchi qilingan. Propan o'zi bilasizlar, oktan kislosi ham yuqori bo'ladi i jidki gaz. Maşina juda ham zo'r yuradi. Ayniqsa turbo dvigatellarda vaqti mazza qilsa bo'ladi propan bilan. Buni programmasini hozir men qildim. STPRO redaktor orqali dinamichni qilib qilingan. Skorost переключениелари ham o'zini motori uchun, ya'ni 1.5 kubikli motor uchun yaxshi rezultatli programmani men hozir yozdim. Bu akamiz Instagram sahifamizdan ko'rib ketdilar, xulos qilib. Bu mashinaga men o'zim shogirdim programma yozib bergan. Lekin iminni propan uchun emas. O'shaning uchun men hozir propan uchun asosiy redaktor qilib programmasini qildim. Haqiqatda idealni yuradigan bo'ldi mashina. Sразу gaz pedali bosgandan odam chirsiz qiladi. Shu dinamikli yuradi mashina. Yengil razgon oladi. Endi mashinani tortishi yengil. Demak, razgon dinamikli bo'lganini hisobiga rasxod to'pliva ham kam bo'ladi. Chunki gaz pedalni sizlar nomiga bosishingiz orqali mashina yengil tortishni boshlaydi shu hisobiga. Rasxod benzin yoki rasxod gaz minimalni bo'ladi. Agar sizlarning mashinangizda ham propan ustanovka bo'lgan bo'lsa yoki yuqori oktanli benzin kuygan bo'lsangiz, kelib uchrashsangiz bo'ladi. Bugun o'zi men mashinani qabul qilmaydigan kunim edi, bu ertalabdan aytdim, men xulos bilan kelibdilar. Mashinani programmasini o'zim individualni ko'rib berdim. Mashinani yurish uchun faqat idealni bo'ldi. Konsert yoqqanda ham sezon o'tib qoldi-yu, lekin baribir. Konsert yoqqanda ham kansel sizmasdan harakatlanadi. Bu narsa hammasi programmadan nastroyka qilingan mashinada. Murojaat qilsangiz bo'ladi, men nomer qoldirib qo'yaman. Obyazatelni bir kun oldin xabarlashib kelsangiz, agarda telefon qilib tusha olmasangiz, ishimiz juda ham ko'p bo'ladi, chunki men yangi loyiha ustida ishlashni boshlab yuborganman, juda ham ko'p mashinalar o'chirda turibdi. Ancha bo'ldi bu narsaga. Shuning uchun xabarlashib kelmasangiz, og'ri bo'lib qolishingiz mumkin. Videoni yuborib qo'yamiz, jentrasi borligi. Uzatishni davom etinglar, salomat bo'ling.